Barakasini bersa akalar, 79 ga. Haqiqiy qo'ydi velikan gigantidan so'raganlarga mana. Barakasini bersin. Tanlab olishga kelishiladi uni. Yetkazadi Beram. ulug' kunlarda. Barakasini bersin. 5 million. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalarimiz. Barchalaringga xayrli kun bo'lsin deya biz video syomkamizni Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idagi mol va qo'y bozorida boshladik akalar. Bittadan like bosib, oxirigacha ko'rib, chiroyli fikrlaringni bildirib qo'yasizlar. Narxlarni chiroyli qilib, hammasini yoritib, chiroyli qilib kelishtirib olib beramiz akalar. Obuna bo'lib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qolamiz, qo'ng'iroqchani bosib qo'yasiz. Inshaalloh biz videomizda eng birinchilardan bo'lib xabardor bo'lasiz akalar. Bugun hafta kunini aytib o'tadigan bo'lsam, payshanba 2026-yil 11 mart. 11 mart. 12 mart, 12. Uzr. 12 mart akalar. Debdi, baraka ham bo'lyapti ekan. Boshladik. Qani bir barakadan boshlaylikchi. Nechi pul olyapti aka? 78. Mana shu odam 78. Ikkosig'i. Yosh odam emas, katta odam. Bering aka, bering. Ber, ber, ber. Bering. Barakami? Nima qilyapsiz? Barakami? 8. Siz deb qo'ymaymiz. 78. Yaxshi narx olibdi, bering aka. Assalomu alaykum. 78 akalar. Qo'chqor. Qo'chqor ikkalasi ham qo'zi. 8 oylik, 10 oylik qo'zi. Qo'zi, 8 oy, 10 oylik qo'zi. Bering aka, bering. Una 100 mingga una tortishmang. Bering aka. Rozimisiz? Bering 79 ga. Barakasini bersin. Barakasini bersin akalar, 79 ga ikkita. 8 oy, 9 oylik qo'zi mana bitta kunda mana baraka bilan boshladik. Bittadan like-ni bosib qo'yamiz akalar. Chiroyli qilib. Mayda ham baraka bo'lyapti ekan. Boburbek yormang. Assalomu alaykum. Mazangiz yaxshimi? Charchamay. Buni ma'lumotlarni beringchi. Boburbek. Yorigan, epishlar zo'r uyda turgan qo'y. Ekitishmi? Ya bu qo'zi bu. Qo'zi uyda turgan, epishlar garantiyasi. Bichishlar garantiya. Yemda qo'yta to'g'rimi? Dumbalar ya mana. Bu ekitishi. Bitishini yoribdi akalar. Bo'ybasini nechiga beramiz? Ha. 80 plus minus akalar bo'ybasdi. 80 plus minus akalar. Nech pul deyapsiz endi buni? 5,5 o'tib beramiz, kelishtirib beramiz. Nech pul o'tib berasiz? So'rashadi, 4,5 ga bitadimi? 4,5 ga bering biz obunachilarga. Kelishamiz, telefon qilsa kelishasiz. 5 ga bitadimi? 5 ta xayriga ham o'tib berasiz ozini. Barakasini bersin. Akalar 5 million ozini xayriga ham o'tib berishadi. Nomerni aytib qo'ying Boburbek. 94lik. 94lik. 434 434 79 97. 79 97. Akalar shoshilib aloqaga chiqamiz. Inshaalloh. Dastavkalar qanaqa bo'ladi buni? Toshkentgacha bor. Toshkentgacha. Barakasi bersin. Undaqa kelishiladimi yo? Undaqa bu odiyga Buxorolarga kelishiladi akalar. Aloqa chiqasizlar. Sariq qo'ya olaman deysa mana sariqlar. Sariqlari ham bor. Bulari qanaqa? Sizga ham bular ham? Bular ham o'zimizdan, bular ham ko'rishaveradi. Mana. U garpanozlari ham qarang. Qo'chqora bular ha? Hammasi qo'chqor, hammasi qo'zi. Hammasi qo'zi bo'ladi. Bular ham 85 aka ag'ida lekin. Haqiqiy qo'ydi velikan gigantidan so'raganlarga mana. Velikan. Tikka tik dumba hammasi akalar, tik dumba. Bo'ylari ham 85 plus minusga olaverasiz lekin. Qo'zi hammasi mana. Yoshlarni ham ko'rib ko'ring. Buni nech pul qilamiz, Boburbek? Ular 56 dan kelishtirib beraveramiz. 56 dan. Bu ham o'sha narxda ketaveradi, to'g'rimi? Dostavkasi bor. Dostavkasi bor. O'sha narxda 5 milliondan sal eriga o'tib berasiz-da. Aloqa chiqasizlar kelar mana sarig'idan so'raganlarga sonlari 4 dona. Shoshilib aloqa chiqamiz. Nomerda aytib o'tildi. Mana bu qo'ylarni qarang, oqlaridan, kashtanlaridan so'raganlarga dumbalari ham o'ta kelishgan, chiroylik. Agar buni ma'lumotini beringchi, qanaqa yosh oilalar bo'ladi? 8 tadan. Sog'liq qo'chqar. Sog'liqmi? Sog'lig'i bular ha. Bu qo'zi ha bu. Bunisi qo'zi. Bu ikkitasi 8 tish. Ya, kela. Mana qarang, 3-qoringa bo'g'oz. Bo'g'ozmi yo qisirmi? Bo'g'oz, yaqin bo'g'oz. Yaqin bo'g'oz ha. Yaqin bo'g'oz. Akalar, Chorva tepa qo'rg'on. Ha. Akalar. Yaqin bo'g'oz. Kasallarni ham qarang. O'ta ham. Mana bittasi kechroq, mana uchtasi yaqin, mana Bu ham boshlandi. Ha, Ishonch baqa ajratib qo'ydilar aytdingiz. bu ham tug'ib qoladi akalar. Bir erta bugun qilib tug'ib qoladi. Yaqin bo'g'oz, yettigi bo'g'oz akalar. Bo'ybasida nechiga beramiz bo'ladi? Bo'ybas ham bilmayman, примерно. Примерно 7, ha, 80 plus minus aloqa chiqsalar video qilib tashlab berishadi akalar. Ha. Nech pul deyapsiz endi bo'ladi? 6,5. Nech pul o'tib berasiz biz obunachilarga? Mo'y ham shunaqdami? Ha, hammasi bitta. Bir joyga 6,5. Nech pul o'tib berasiz? Qani, qo'lni beringchi. Nima qilib beramiz? 58 dan boshlaydi. Bitadimi 58 ga? Agar bir joyga bo'ladigan bo'lsa, hammasini 6 milliondan qilib beramiz. 58 dan qilaylik biz obunachilarga aka. 6 milliondan bo'lgan hammasini qilib beraman. Endi 200 ming o'tib beraman, boshqa demadim, 6 milliondan qilib beraman. 58 dan bitsin. Biz obunachilar aloqa chiqishadi aka. Dastavkasi qanaqa bo'ladi? Dastavkani qilib beramiz. Dastavkani qilib berasiz-a? 6 million dastavkani. 59 mana. 6 milliondan dastavkani. Ey aka, 59 dan mana una 100 mingga unaqa qiyishmang. Siz una odam emassiz. Barakasini bersin. Tanlab olishga kelishiladi uni. Tanlab olishga arazasi bor. Rassasi bor akalar. Aloqa chiqasizlar. Nomerda aytib qo'ying. Mana qo'y tug'ib qo'ysa ham lekin o'sha narxda ketadi. Ha, bu tug'ib qo'ysam o'sha narxda. Hozir boshlanyapti. Aytilgan, ha, mana. Kasasini qarang, o'zi nimasi ham yelimi ham ko'chib qolibdi, ha. Nomerda aytib qo'ying aka. 94lik, 94lik, 150, 150, 99 89. 99 89. Akalar, shoshilib aloqa chiqamiz. Bunisi bonus agar tug'ib qoladi. Ha, bolasi bonus oladi. Qarang, bo'lyapti, qarang. Nech pul bo'lyapti? Malaga? 5 million ichida bittasi. 5 million ichida bittasi. 5 million baho bo'lyapti ekan ichidan bittasi akalar. Bu qo'ylarni qarang. Chiqisi kelmayapti. Mana 5 million pul. Aka, Aldaganim yo'q. Bo'pti, tushundim aka. 100 mingini keyin beraverasiz. Ha, keyinga. Yo'q, undan 5 millionga bering endi, bering. Aka, Aka 5 million. 5 millionga bering bitta xolos aka. Gapni eshitib turing. 5 million 200 dedimmi? Mana 5 million Ha, 5 million. Yo'q, undan yo'q. So'rang. Ishonaman. Aka, yo'q. Qo'lim yengil, hamma Aka, ketadi. men ham shu 20 tasiga rasxod chiqyapman aka. Yo'q, bitta gap qilamiz, hammasiga ham qilamiz. Men tanlab beray aka 48 ga beraman danga. Bitta qo'yni yaxshisini olyapmiz. Aka qo'ylar. Qo'shvarda bitta tanlab olishar ekan 5 millionga. Ko'ring ham yaxshi. Ne? 5 million. 5 million ola niyat chiqdi. 5 millionga bering, unaqa qilib 100 mingga unaqa tortishmasdan akam. Yana o'tib beraman deyapman. Xo'p deb oling aka. Yo'q, yo'q. Bor ekan videoga tushsa bo'ladi. Yengil foto. Bering. Yurmaylik. Chayni bozorga kelaman. Kelmaydimi qarzim? Bering, siz 100 mingga unaqa qilib tortishadigan odam emassiz aka. 5 million. Yo'q, yo'q, aka, uni beramiz. 3 o'tib beryapsan, 5 beryapman. Obdo. Yer yo'lida. Barakalla bo'ladi. 5,5 deb olganim yo'q aka. O'zimiz Men ham 6,5 ertalabdan shaydamiz, ko'rishib turibmiz. Ber 5ga. Senga Xudo bersin. Aka, shu- Boshqasidan qolib ketsin. Bering aka, bering, shuncha yig'ilyapti. Bering. 5 millionga. Ber dona. Aka 5 million Ber, yo'q, Yo'q, aka yuradi. Bozor deyman. Ko'pchilik aytyapti. Tabii. Yo'q, yuring aka. 5 million tushadi. Rahmat. Yo'q, gap yo'q. 50 mingdan bo'lishib olinglar. Yo'q, qaytib bo'lishadi. 50 mingdan. Oxiridan 50 ming. Ey, Xudo yetkazadi, 50 mingdan ishlang bitsin. 50 mingdan bo'lishib olinglar. Aka, 5 million 300 mingga qo'yib, o'zi ishlatib bo'lsin. Qoldi. sen shu an Ikkita prissa ola, boshqa 5 million 100 Janob Besh- Ardan kelganda nima qilaman? Bo'ldi, 5 millionga ikkita 5 millionga bering aka. Dehqon bo'lib boqaman. 50 ming bering. Bitta presam ko'p turmadi, bitta peshanbaga yetmasa nima bo'laman yana? Jalol sabr. Shohidan Mirjalol aka bering. Bering. Qo'ydi olyapti. Yaxshi, voy, Alloh barakasini bersin. Agar o'shanchalik bo'ladigan bo'lsa aka. Bering. Men ham Keladigan joyi Ey, Xudo yetkazadi ulug' Bering. bayram kunlarda. Barakasini bersin. 5 million. Bittasi. Bitta. Hozir qaysidir bittasi. Qaysi biri bo'ldi aka? Qaysi biri bo'ldi? Xolos. O'sha Omi. Bo'pti, dumbasini qarang. Bo'ladi ulug'ayam. 5 million. Mana pul sanalyapti akalar. Tomonda ina bolalar. Akalar mana ina bolalar. Video ochib. Qanaqa aka bular? Egizmi qanaqa bular? Yakka bo'ladi, hammasi. Yakka hammasi. Voy mashalloh akalar. Mana uni qarang. Dumbalari ham kelishgan, simjon ekan bolalari. Ha, bolalar simjun ekan. Bolalari simjon. Hammasi simjun ekan. O'ta ham zo'r. Qo'chqor savdo. Akalar. Simjon ekan mana bolalari. Bolalari qo'chqor. Qolganlarichi? 3ta qo'chqor, 3ta to'liq, mana shu 3 ta qo'chqor mana. 3 ta qo'chqor, 3 ta sovliq. Ularda 12 dan kami bor. 12 dan kami bor bo'ladi. Qani? Sariqchi, sariq ashu. 9,5 kami bor, urg'ochi bor. Bolasi urg'ochi. Yoshlari qanaqa inasini? 3, 4 tish, 6 tish kerak u. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Birinchi kami bor. Qani ashladi bir. Mash qanaqa yoshi? 2 tish mana. 2 tish, ha, birinchi bolasi. Bolasi urg'ochi bu. Urg'ochi akalar. Ana uni qarang. 8,5 kami bor hozir mana. 8,5 kami bor. Hammasi holatiga qarab. Holatiga qarab, bola ochsa akalar, mana ana uni qarang, bolasini simjun ekan, chiroylisidan. Sariq nechta tish dedingiz? Sariqda? 4 tish sariq, 4. Sariq 4 tish, ha? Nech pul qilib berasiz endi bu hammasi bir joyga bo'ladigan bo'lsa? Telefon qilsa ish bitadi aka. Telefon qilishda ish bitadi. Nech pul qilib berasiz, qani? Bitta, mana sariq nech pul qilib berasiz? Nech pul deyapsiz sariqda? 9,5 kami bor. Nech pul qilib berasiz? Berishi o telefon 8 dan dedimi? 8 ga? Yo'q, 8 ga bitmaydi. Nech pul qilib berasiz? Bular xayri bor. Xayri bor. Xayri qilib 8,5 qilib berasizmi? 8,5 qilib berasizmi aka? 8,5. Yo'q, 9 millionga tashlab qilib beramiz Toshkentga. Unaqa qilmang, siz unaqa odam emassiz aka. 9 millionga Toshkentga. 8 million 800 mana. Qo'shdim, ozgina tushib bering. Telefon qilishaversa xayri bo'ladi. Ey barakasini bersin. Telefon qilasiz akalar, chiroyli qilib xayriga yana o'tib berishadi. Shoshilib aloqaga chiqasizlar. Akalar. Mana. Nomerni aytib qo'ying aka. 88lik. 88lik 270 270 30 37. 30 37 akalar. Aloqaga chiqasizlar. Dastlabkalari qanaqa bo'ladi aka buni? Toshkentga u bespul. Toshkentga besplatni. Qanaqa vaholag'achi? Kelishamiz. Kelishiladi uni. Ha, akalar, shoshilib aloqaga chiqasizlar. Qandaqa qo'ydan quruq qolmang hoji aka. Qarindoshlar gruppasi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, tarqatib qo'yasiz akalar. Chiroyli qilib, mana shunday bir chiroyli bir vajga ega bo'lishadi inshaalloh. Yuzlari ham mana shu sariq ham o'ta ham chiroyli. Sifat ekan, quloqlari ham butun. Bolasi ham o'ta ham chiroyli ekan. Shalpan qulog'idan haqiqiy akalar. Tolibboy aka, bular ma'lumotini bering Tolib aka. Ma'lumoti sariq qo'y. Sariq qo'ylardan Qashqadaryodan kelgan. Qashqadaryo, ha? Qashqadaryoni qo'ylari akalar. O'zimiz vohani qirg'izniki emas ekan, bu shalpan quloqni qarang, mana uni. Bo'ybaslar nechi buni endi? Dumbalarni qarang. 75-80 gacha. Qo'za bular hammasi. Sonlari nechta? 10 dona. Sonlari 10 dona. Yengil akalar. Mana qarang. Haqiqiy shalpan qulog'idan. Yeb ichishlar garantiya bo'ladi. Hijolat, bir hafta 10 kun sinab olinaveradi. Ha? Nech pul deyapsiz endi buni? 5 million qilib beramiz deb turibmiz. 5 million? Aha. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lib turibdi. Nech pul qilib berasiz biz obunachilarga? Obunachilaringizga 100 ming tushib beraymi? 4,5 dan bo'lsin. 4,5 dan to'g'ri kelmaydi. Ziyon qiladi. Tolib aka. Nech pul qilib berasiz? 4 million 8 dan qilib berasizmi bo'pti mana. Siz shiqam kabob ham kuymasin. Yo'q, siz obunachilaringiz. Barakasini bersin. Aloqa chiqasizlar inshaalloh yana. Dastavkalari qanaqa bo'ladi buni? O'zbekiston bo'ylab. Besplatni qayergacha? O'zbekiston bo'ylab besplatni. Yo'q. Ya, O'zbekiston bo'ylab besplatni akalar, shoshilamiz lekin. Bunaqasi bo'lmagan. O'ta ham yengil, emas qo'zi. Akalar. Shoshilib aloqa chiqamiz. Tolib aka, nomerni aytib qo'ying. 94lik. 94lik. 744 744 45 54. 45 54. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi narxi? Tanlab olishga ham o'ptim narxi ketaveradi. Yo'g'i? Ya, tanlab olishga ham bir xil akalar. Mana uni qarang, mana uni haqiqiy shalpan qulog'idan lekin. Oyoq qo'llari ham ancha baquvvat ekan. Hoji akalarga mana shuni tavsiya qilamiz. Urug'qa qo'shsangiz ham bo'laveradi, lekin aslida mana to'shlarini ham qarang. Shahdor emas ekan lekin. Shahdor emas akalar. Mana u ham bor ekan chiroylisidan, garbonozlarni ham. Bo'lyapti, 22 million 500 ming olyapsanmi? Ha, 22 million 500 ming. Inasi bo'g'oz ekanmi? Inasi bo'g'oz. Inasi bo'g'oz. Bolalar qanaqa sog'liq qo'chqor? Qo'chqor, Qo'chqor. Ha, nima qilib berish kerak endi senga? 22,5 million. 22,5 million deding o'zi? 22,5 million bo'pti. Ikkitasi. Shunga olib, balki gapir endi mana. Qochyaptilar. Ber sola. Ber sola. Zakirja 200 ming qo'shib bergin dedi, men 500 ming qo'shib beryapman, aka. Bering saloga, bering. Ketaverish kerak emas hozir. Bo'g'oz ekan. Bering. Inalari. Hammasi, ha? Hammasi. 22,5 million akalar. Inasi bo'g'oz ekan. Oldi-chi. Baraka. Bering, bering aka, salo aka. Bering. Nech pulga endi? 22,5. Ber sola. Nech pul deyapsiz aytishdi? Inalari bo'g'oz. Inalari bo'g'oz. Bilasanmi? Yosh qanaqa? Yoshi. Endi gapir o'zi. Ketolmasdan Ikkinchisi. ikkillab endi gapir. To'rt tish. Ber sola endi, ber. Berasanmi yo ketaveraymi aka? So'ramman qaytib bermasam hozir. Uchtasi aralashishdi ko'rding ha? Hammasini ustiga chiqib 300 ming qo'shib berdim uni aytganiga. Ber. Sola ber. Bering saloga. 27,5 million deyishyapti ekan, 13,5 milliondan. Lekin Oho. Mana akalar. Mana. Bollari qo'chqor. Bollari qo'chqor. Inasi yana bo'g'oz ekan. Akalar. 22,5 million baho bo'ldi hozir. Berishmadi. Qarra qo'zilar akalar. Domla qaysi? 12lar. Qara, mana qara. Nech pul deyaptilar? 3 million 700 dan deyapman. 3 million 700 dan nech pul baho bo'lyapti? 33 dan, lekin 33 dan. 33 dan. Ha, qarang dumbalar. Qo'chqor ha? Ular. Qo'zilar. Dekabrskiy. Akalar qo'zi. Mana. Mana yebichlar garantiya. Dekabrist qo'zlar mana. Dekabrskiy. Mana yebichlar garantiya. Makka yeyapti akalar. Mana yebichlar garantiya. Mola barra qo'zilar mana. Molar ham qanaqa bo'ladi narxi? Bular ham buni sovliq 3 million. Sovliq 3 million. Bu 3 million 600 ming so'm qo'chqorcha. 3 million 600 ming sariq. Hamma bormi? Bor. Sariq 3 million 600 ming. Hay tochaga. Sekin chiqarasiz, sekin u ham pul. U ham pul hozir aytma, sekin qo'shib chiqarasiz akalar. Sonlar 2 4 6 8 ta aka. Hammasi bir joyga bo'lsa necha pul qilib berasiz? Mana qara. 1 2 3 4 5 6. Bir joyga bo'lsa 3 million 500 dan vodiy bo'ylab. Ana, dastlabki ichida. 3 million 500 mingdan? Vodiy bo'ylab. 3 million 200 dan bo'ladimi? Yo'q. Oxir aytdim men. Ya, unaqa emas. Voy aka. Qo'yish qilyapti YouTube'ga bolalar. Narxlarni solishtirsam qo'ylar. Men qo'ylar qara. Nike yeyapti, qara. Mana. Emas, ha. Acha, barra qo'zida sal o'tib qopti. To'qliq qo'zi kelib qopti o'zi. Bola barra qo'zi bara bola. Sal o'tib qopti bular. Mana, emishlariga garantiya aka. Aloqa chiqasiz. 3 million 4 million internetda mashhur. 3 million 300 dan qilaylik bo'pti ya, biz obunachilarga. 4 million YouTube'da mashhur. Instagramlarda. Bizda realniy narx bozorda mana. Realniy narx. 3 million 500 ming so'm. 3 million 500. Yeb ichishlarga garantiya. 3 million 500. 3 million 500 dan bir joyga olganlar. Xayriga o'tib berasiz aloqa chiqsa. Ep barakasini bersin. Nomerni aytib qo'ying aka. 99lik. 375 90 97. 90 97. Mana yeb ichishlariga garantiya akalar. Mana qo'ylarni qarang, dumbalari ham haqiqiy kelishgan, velikanadan ekan lekin. Uni qarang, hozirdan o'zi qaricha 7 mingdan bo'yapti-yu, hozirdan. Yunglarni ham kaltalab qo'yishgan. Barradan chiqqanda to'g'rimi ular? To'g'liq qo'zi o'tib qolgan. Mana 3 million 600 dan. Barakasini bersin. Alloh rozi bo'lsin. Bu sotildi mana nargisi. Sotildi bu. Olindi hozir u. Ha. Qancha bo'ldi? Nech pul oldi? 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ming. Mana sovliqchi. Bu sotiladi 3 million kam bu. 3 million kami bor buni. 3 million kami bor akalar buni. Shoshilib aloqa chiqasizlar. Pastda nomerlarni ham yozib qoldiramiz. Mana. Akalar bir dona ozgina, sozgina. Bolasi qanaqa buni? Hammada yana mana shu bo'ladi. Mana. Oq yuzidan bolasi qo'chqor. Qo'chqor bu bolasi. Bolasi qo'chqor. Inasi yosh qanaqa inasi? Simpatika. 8 tish. 8 tish ekan akalar. Bolasi qo'chqor. Bo'ybas nechiga beramiz inasini? Bo'ybas 80. 80 ina. 80. Realni 80 akalar. Nechi pul deyapsiz endi? Yo'lmarsangizga Toshkentgacha 8 million 500 ga dastlabki qilib yetkazib beraman. Telefon qilib so'rasa bo'ldi. Kam yo'q ama Sardarbek. Unaqa 8 dan Telefonda o'tib beraman, ozmoz. Barakasini bersin. Telefonda aloqa chiqasizlar o'tib beradilar akalar mana. Ammo o'ta zo'r qo'y. Chiroylisidan. Jun bor buni. Faqat hammasi simjun bayda. Simjun ekan. Hashaki jun yo'q. Yo, simjun akalar mana. Yaltirab. Yaltillab turibdi o'zi mana. Bolasi qo'chqor. Bolasi qo'chqor inshaalloh. Qarashanda bahar etadi mana. Mana. Oq yuzidan. Oq yuzlik. Quloqlari ham shalpan quloqdan. Nomerni aytib qo'yingchi. 95lik. 95lik. 879 879 12 12. 12 12 akalar aloqa chiqasizlar. Idishini qarang. Mana yelimi ham, Idishi ham. idishi ham ancha katta. 8 tish dedingiz a buni? Shoshilib aloqa chiqasizlar akalar. Ustin qani? Ularda ma'lumotini beringchi, qanaqa bular endi? Bu ikkovi ona bola. Qo'chqorcha bolasi. Bolasi qo'chqorcha. O'zi barra qo'zidan o'tib qolibdi, barra qo'ziga o'zi. 4 millionga savdo qildi o'zini. O'zini 4 million savdo bo'ldi. Ina bola nechi pul deyapsiz? Ina bola 8 million 8 ming berilsa, bola 4 million bo'lsa 4 million. 800. 4 million 800 dan. Bermaydi, haqiqiy rost. Qo'chqor qo'shib qo'yishaveradi yana. Qisira hali, ha, bo'g'ozga nima qilinmagan hali. Qo'chqor qo'shilmagan ha. 8 million 800. Nechi pul o'tib berasiz? Qani? Realni bitta narx chiqarib qo'yaylikchi keyin yana bir xayraga o'tib berasiz-da. Inim 8 million 200 ga bo'lsa? Yo'q, 8,5. 8 dan ustidami? 8,5 bo'pti. Bu 84 86 ga. 85 bo'lsin endi, unaqa qilmang. Do'stim, barakasini bersin. Biz obunachilarga kanalning nomini aytib chiqasizlar. Bu qanaqa bunisi? Qo'chqormi bu ham urg'ochimi? Qisirbog'ozda garantiyasi yo'q. Ha. Qarang, dumbalari ham. Bittasi kelib bo'g'oz ishlab, qisiragan ishlab garantiya yo'q. Ha. Bu qanaqa buni yoshi? Bunikimi? Ha. Mana 3 bolasi ekan, mana shu butun hali 6 da o'tyapti. 6 tish. Bunaqani ko'ra 4 6 taga tushyapti, 4. Endi 4 tish bu hali. Bu qanaqa bunisi? Bunisi ham ona bola, ona bolasi. Ona bola. Ha, bolasi. O'z barraqo'zdan ham barraqo'z akalar, barraqo'z. Bolasi urg'ochi. Buni yoshi qanaqa? Bu yoshi zo'r mana. Mana 4 tadan chiqyapti. 4 tish endi bu ham akalar. 4 tish. Bu nechi pul deyapsiz endi buni? Buni 8 million qo'yib beramiz. Buni 8 millionga o'tib berasiz. Buni-chi? 63 ga. 63 ga. Taqalgan. Nechi pulga bitadi? 60 ga bitadimi? 6 ga? Yo'q, shunaqa bo'ldi. Shunaqa bo'ldi, savdo bo'ldimi? Buchi, buni nechi pulga berasiz? Bunga 200 ming o'tib beraman. Taqalgan. 200 ming o'tib berasiz. Nechi pul dedingiz? 8 million 200 ming o'tib beramiz. 8 milliondan 200 ming o'tib berasiz. Dastlabkasi qanaqa bo'ladi? O'zlashmasin, ketaveradi. Ketaveradi? Meni bo'ynimga dastlabkasi. Ey, barakasini bersa. Nomerni aytib qo'ying. 93lik 93lik 198 198 27 77. 27 77 akalar mana. Shoshilib ola qochqasizlar. Bu 6 tish, mana 4 tish, endi 6 tishga o'tyapti. Mana bu 6 4 tish bu ham. Ola qochqasizlar akalar. E 16 ga. Va g'ayrillo. Qaysi bo'lyapti aka bu yerda? Qaysi? Mana ular kashtan bilan sariqmi? Ha. Nechi pul olyapti? 15,5. 15,5. 16 ga. 16 ga. 8 ga. 16 ga akalar. Baho bo'lyapti.